Aholisi 9 millionga yaqin bo'lgan Londonda bir yilda 65 nafar, 2,5 million atrofidagi aholisi bor Toshkentda esa 3 oyda 57 kishi qurbon bo'lgan. London ko'chalarida o'lim hollarining bo'lmasligiga qanday erishmoqda? Moskva yoki Toshkentdan ko'ra bu yerda o'zimni piyoda sifatida xavfsiz his qilyapman, chunki bu yerda katta tezlikda yurgan mashinalarni deyarli uchratganim yo'q. Yo'lchiroqning yashil belgisida yo'lning u tomoniga xotirjam yurganda ham bemalol o'tishga ulgurish mumkin. Ko'rib turganingizdek, bu yerda mashinalar sekin harakatlanadi. Shaharning odam gavjum joylarida harakatlanish tezligi soatiga 20 milya, ya'ni 32 kilometrdan oshmasligi kerak. Bir hamkasbim aytganidek, bu yerda mashinalar urib ketmaydi, turtishi mumkin. Har holda tirik qolishga shans katta. Bu yerda yo'l harakati qoidalari O'zbekistondagidan mutlaqo farq qiladi. Mashinalarning rullari o'ng tomonda joylashgan. Shunday ekan, siz tabiiyki yo'ldan o'tayotganda avvalambor chap tomonga qarashingiz kerak. Avtomashina harakatining sekinligi haydovchi va piyodani bir-birini uzoqdan ko'rishiga imkon beradi. Umuman, haydovchimi, piyodami, ular orasida bir-biriga nisbatan hurmat seziladi. Bu yerda yo'lovchilar uchun hamma qulayliklar yaratilgan. Deylik, u tomondan o'tayotganimda o'ngga qarash uchun alohida yozuv turibdi. Bu tomonda esa chapga qarang degan yozuv bor. Hozir turgan joyim esa xavfsizlik orochasi. Yo'lning u tomonidan bu yoqqa o'tish paytimda esa avtomobillarning to'xtashi shart. Bu yerda ko'chalar, yo'llar katta emas. Odamlar va velosipedlar qatnovi hisobga olingan. Buning ustiga yo'llardagi belgilar va yozuvlar aniq-tiniq qilib ko'rsatilgan. Agar ko'chada ko'p turib qolsangiz, mashinalar ketma-ketligi to'xtamasa, siz mana bu uskuna yordamida ozgina kutishga majbur qilishingiz mumkin. Sizning o'tishingiz uchun qo'shimcha vaqt beriladi. Bu uskunani ovozini eshitayotgan bo'lsangiz kerak, bu signal ko'rish imkoniyati cheklanganlarning yo'ldan o'tishi uchun beriladigan belgi. Ularga yo'ldagi yengillik faqat ovozli belgida emas. Mana bu g'adir-budir plitalar ko'zi ojiz insonlarga mo'ljallangan, bu ularga yo'lning chetida turganligini bildiradi. Poytaxtning yo'l transport hodisalari uchun eng ehtimolli bo'lgan ko'chalaridamiz. Bu Londonning odamlarga va mashinalarga eng gavjum chorrahalaridan biri. Bu yerda ko'chani kundalangiga kesib o'tsa ham bo'ladi. London odamlarga mo'ljallangan shahar. Bu yerda hamma qulayliklar insonga xizmat qilishi uchun yaratilgan. Agar mabodo qoidani buzib yo'ldan o'tadigan bo'lsangiz ham, bu yerda siz uchun xavfsizlik oroli bor, yo'l o'rtasida. Buyuk Britaniya Yevropadagi eng xavfsiz yo'llarga ega mamlakatlardan biri hisoblanadi. 66 million aholiga ega bu davlatda, masalan, o'tgan yili 1770 ta yo'l transport hodisasi qayd etilgan. Davlatda yo'l transport hodisalari yildan yilga kamayib boryapti. Tabiiyki, unda jabrlanuvchilar soni ham kam. So'nggi 10 yilda avariyalar va undan jabrlanganlar soni 31%ga kamaygan. Ko'rsatkich ijobiy bo'lsa-da, meriya va politsiya bunga rozi emas. Ular Londonda avariyalar va qurbonlar sonini 0 ga tenglashtirish rejasini ishlab chiqqanlar.